assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan tez va oson tayyor bo'ladigan juda ham mazali chiqadigan taom tayyorlaymiz kerakli mahsulotlarimizni oldindan yuvib tozalab qo'yamiz kartoshkalarni agar yirikroq bo'lsa 2 yoki 3 bo'lakka bo'lib chiqamiz tayyor bo'laklangan kartoshkalarga birozgina tuz sepamiz endi buni chetga qo'yib turamiz va tovuq oyoqlarini ham oldindan yuvib suvlardan sizdirib olamiz tovuq oyoqlarini 2 yoki 3 bo'lakka xuddi shu videoda ko'ringandek qilib pichoq bilan kesib chiqamiz ya'ni tilib chiqamiz hammasini xuddi shu tarzda birozgina kesib olganimizdan keyin tovuq oyoqlarini ham ozgina tuzlab olamiz har ikkala tomoniga tuz sepamiz biroz aralashtirib idishimizga olib chetga qo'yib turamiz ikki dona yirikroq piyozni yarim oy shaklida to'g'rab olamiz 2 yoki 3 bo'lak sarimsoq bo'lakchalari mayda qilib to'g'rab olamiz mahsulotlarimizni tayyorlab bo'ldik endi qozonimizni yaxshilab qizitib olamiz qizigan qozonga taxminan 200 yoki 250 yuz o'simlik yog'i solamiz va yog'ni baland olovda yaxshilab qizitib olishimiz kerak yog' qattiq qiziganidan keyin kartoshkalarni hammasini solib Balant olovda tilla rangga kirgunigacha qovuramiz kartoshkalarni ko'p aralashtirib olmasdan, birozgina aralashtirib qo'ysak yetadi mana qizarib chiroyli bo'lib tilla rangga kirdi endi kartoshkalarni alohida idishga olamiz kartoshkalarni olganimizdan keyin yana xuddi shu yog'da baland olovda tovuq oyoqlarini ham qizartirib qovurib olamiz mahsulotlarimizni oila a'zolarimizning soniga qarab kamaytirib yoki ko'paytirib taomimizni tayyorlashimiz mumkin mana go'shti ham chiroyli bo'lib qizarib chiqdi endi buni ustiga maydalangan sarimsoq bo'lakchalarini qo'shamiz chesnok ya'ni va piyozini solamiz piyozini ham tilla rangga kirgunigacha qovurib olamiz mana piyozi yaxshi qovurildi endi ustiga 3-4 osh qoshiqda maydalangan pomidor ya'ni pomidor sousidan qo'shamiz biroz aralashtirib olamiz Boyiga qovurib tayyorlab qo'yilgan kartoshkani qo'yamiz ustidan va tabimizga ko'ra tuz bilan ziravorlar qo'shamiz tuz paprika maydalangan kashnish urug'i ozgina qora qalampir va kari pripravasidan ishlatdim endi ustidan yarim stakandan sal kamroq 100 mg suv qo'yamiz qopqog'ini yopamiz va qozonni tagini ya'ni olovini pasaytiramiz past olovda 30 daqiqa davomida pishib tayyor bo'ladi taomimiz pishdi tovuq go'shtlari juda ham mazali bo'lib yumshoqqina va suvli bo'lib pishadi taomimizni issiq paytida dasturxonga tortishni tavsiya qilaman yoniga har xil to'g'ralgan ko'katlar yoki piyoz va limon bo'lakchalari qo'yishimiz mumkin va albatta hammaga tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman judayam mazali ishtahali taomlardan bittasi bo'ladi oxirida man taom ustiga birozgina limon sokidan qo'ydim va mana ekranda ham ko'rib turibsiz kartoshkalari qanchalik yumshoqqina bo'lib pishganini go'shti ham xuddi shunaqa suvli yumshoq pishadi Hamaga yoqimli ishtaha har doimgidek shirin dunyo <laughs> kanalini kuzatishda davom eting yana keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling